Nima qilyapsan? Xo'p, hammaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan men Riko. Ko'rdinglar, men hozir uyqudan turdim, endi men ishlarni qilishim kerak. Xo'p, men bundan nima olaman? Так. Hozir Jahonga chaqishim kerak birinchi. Bo'ldi. Taq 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 taq. Taq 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 taq. Oz, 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 oz. Ye, qandaysan, Riko? Yaxshi. Yaxshimisan? Ha? Ishda. Огород qilish kerak, men o'sha. Огород ga. Да, огород. Sen огород ingga qara. To'xta, to'xta, bu mani огород to'xta, лазейка berdi. Men mana buni qilishim kerak ekan. Yana uka. Yana yugurib yurgan ekan. Kimsan, e? Kimsan? Assalomu alaykum, Zeroman. Zero. Zerosan? Biza kimsan deb so'radik. Ey, to'xta. Kiyimini qarang. Sen qayerdan kelding? Jahon, kiyimini qarang. Kiyimi qandaydir. Qayerdan kelding sen? Ayt, qani. Orqamizda yurdi, orqamizda yurdi. Kel. Ha? Orqamizda yurdi. Kimni uyiga boramiz? Merni uyiga boramiz. Bu kimligini aniqlashtirib. Uchinchi игрок, uchinchi o'yinchi qishlog'imizda o'zi. Kel. Man yerda o'tir, man yerda o'tir. Unday yurib ketma, man yerda o'tir. Ana shu yerda o'tir. Bu yoqqa. Mer, mana bu kim bo'ladi? Taniysizmi buni? Ha, kim, hozir, hozir. Ha, kim? Mana bu bacha, mana bu qora bacha. Ha, bumi? To'xtanglar, qalaysizlar o'zi, Jahongir, Riko, yaxshimisizlar? Yaxshi, yaxshi. Ko'tingni qiz, urma Rikoni. Ha, bu yangi ko'chib kelgan g'irt emas o'yinchi, bunisini Zero. Buni endi o'zlaringiz saqlab olasizlar degan umiddaman. Ha, mayli. Yo'qolay, biza sahimizga chiqsin, yo'qol. Yo'qol. Da, da. Qo'l beraman. Chiq, men. Qarang, mer sizni narsani o'g'irlayapti. Ha, chiqib ketsam. Lekin o'zi to'xta, Rahima, Riko, Jahongir. Riko, seni chaqiryapman. Riko, Jahongir, bu yoqqa keladi. Mer, bu pichini qitmiroq ehtiyot bo'lasizlar. Ha, bo'ldi. Yomg'ir yog'ib ketdi. O'zi Mer- bilib turibdi, tomlarda Mer, sakrab yurgan. Mer, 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 mer. Ha. Hop, hozir Ha. biza yomg'irda ishimiz qilishimiz shartmi? Ha, ya, uylanib dam olib. Ha, bugun mana ish qilib ekanmiz. Da. Ey, uyimiz oldida. Nima deb? Biz uyimiz oldida nima qilasiz? Bu qala o'zing uying. O'zi. Stop, meni uyimga kiring, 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 kiring. Kiring, kiring. Kiring, bir gap aytaman. Hozir ana shuni uyda uyini qaysiligini bilib olishimiz. Agar qitmay qilsa bizlarga, bizlar ham qitmay qilamiz. Keling, qani. Da, o'chib qo'y. Bo'pti, короче, men uyga Bo'pti, ketdim. bo'pti. Yaxshi, uxlab qolishim. Uxlaymiz. Xo'p. Ertalab bo'pti. Ha, lekin bu safar aniq ish qilishimiz kerak. Da. Bekor chiqding. Keyin tezroq qilaylik, yeb olishlarni. Shunday. Qitmir keldi. Bundan boshlab buni Zero emas, Qitmir deb chaqiramiz. Bu qalay? Zero qitmir. Da, shu. O'zi qanday qitmir ekaning bor? Urib qochib ketishim buni. Xo'p. Qitmir qayerga ketib qoldi? Ketgani yaxshi bo'ldi. Da. Tezroq ana shu qitmir ketsa edi. Qachongacha kelgan, o'zi? Hayla, hayla, o'zi hayla, hayla. Yuribdi. Bu kim? Bu Qitmirga o'xshamaydi. Tez. Ey. O'zi ham qitmirga. Uryapti meni. Bu kim? Oh, qo'ldagi qilich kuchli ekan. Sehrli olmasi bor ekan. Qitmirga. Nima bu qitmir? Qitmir emas bu. Qitmir emas, rostdan ham. Riko, qara sen bu yoqqa. Bu yoqqa la'nati. Bu yoqqa. Mana. Mana. Ah, bo'lzar, lazik. Ur, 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 Riko. Riko, ur. Qayoqqa ketyapti? Qayoqqa qochyapsan? Bu yoqqa. Ur. Sen qochmaysan, seni tutib olib militsiyaga beramiz. Janob, charchadim. Judayam tez chopar ekan. Charchadim, yaqinsan, Riko. Shundan. Ketdik. Yomon qochdi. Keta qolamiz, bo'ldi. O'zi ana shu sammitga yuribdi. Yana bittasi kelib, yana boshlaydimi? Bu o'zi kim edi? Lekin реально o'ldirmoqchi edi bizlarni. Shuda. To'xta, charchadim picha. Sen uyni tamom olaylik. Men ishimni qilyapman. Huh, yomon charchabdi. Qitmirim qayergadir ketdi. Agar bo'lganda balki o'ldirardik, tutardik uni. To'g'rimi? Да. Ey, to'xta, Riko. Hı? Bu qishloq. E, hali Qitmir kelyapti. Qitmirni o'zi kelyapti. Ha? Mana. Ha, man Qitmir keldi. Ey, Qitmir, sen shu atrofda bitta odam ko'rmading, qanday? Sen urdimi Qitmir ana bonaga? Bitta odam ko'rdim. Kim? Bitta manaki. Steve Basharaga o'xshash. Да. Yo'q, hech kim ko'rganim yo'q. Men oddiy yuraman. Rostini ayt lekin. Rostdan, Riko, bu yoqqa kel, Riko, bu yoqqa kel. Voy, yo'qoldi. Yo'qol. Короче, buni tekshirish kerak. Seni qayerda ekan? Ay? Men yerda bilaman, kecha ko'rdim anu. Ketdik. Ey, Qitmir, olib bor. Bizlar uyingga olib bor, uyingga olib bor. Hozir. E, to'xtang, mer обед ga chiqilishi kerak deydi. Ey, men qilib bo'ldim. Sen qilaver, men uyga boraychi. Chekkada o'tir, ana shu yerda o'tir, qimirlama. Sandiq yemaysan. Bitta tilla. Kattalardan. Riko, bu yoqqa kel, Riko. Ha? Tez kel. Rost. Ey, sen shu yerda o'tir, urma. A, uni sovutlari bor. Sandiqda sovut yo'qmi, ishqilib? Bu yoqqa bir ko'raylik baribir. Qayerda sen, nima bor? Mana yo'q sovutlari. Qissay ko'tingni. Ay, joyim kam. Ay, Burada urma, o'lib qolmasin. Kimlar bizlar qanaverib ketdik. bo'ldimi? Bo'ldi, shu yerda. Stop. E, to'g'risini ayt lekin. Rostdan men Tambal, senga ishondik, ketdik. Men yordamlashing qilishga. Ya, yordamlashma. Bolalar o'zlaring ko'rdilaring. U Qitmirdan bizlarga kimdir hujum qildi, Qitmir deb o'ylagan, keyin Qitmir ekan. Emas ekan. To'g'rimi, Riko? E, Qitmir promas. Lekin Qitmir Steve, ha? Riko, bilasan, Qitmirda uyda gilam bor. Gilam, ha. Ye, to'xta, gilam, Gilam, gilam. Bu Minecraft gilamda edi. Narsalar buni, короче, narsa qo'ysa bo'ladi. Sindir. Mana. Mana. Aa, jinimsin, demak Qitmir. Ye, hech narsasi yo'q. Mana o'sha sovut kiydiradigan narsa. Qayerda ekan? Qayerga ketibdi? Qitmirni topish kerak. Tillalar, tillalar. Tilla, tilla menga. Ikkita ana senga, oltini menga. Nima? Bu tillalar. Yo'q. 32 ta oltin, 32 ta oltin. Hozir bunday qilamiz, sevib qo'yamiz. Bilmay qoladi, to'g'rimi? Да. Bo'ldi. Kelgandan keyin Kelgandan keyin ushlaymiz. arbobini ko'rsatamiz. E, stop, stop, men qarayapman, men qarayapman. Zur. Aa, shahzoda bo'lmayaptimi? Nima qilib yuribsizlar endi? Shunday. E, ana berayim. Oltin berayim, ana yashilmi? Ya, 32, 32 ta bo'ldi-ku. Men ana 64 ta. Nima? Meni ham yashil olmuş. Bo'ldi. Bo'ldi, ketdik. Uyimga Bo'ldi, narsa uyga kiraylik. Seni uyingga kiramiz. Ya, meni uyimga kiraylik. Gaplashib olamiz, давай. Meni uyimga ketdik. Gaplashib olsak bo'lmaydi. Ana, kompyutering qayerda, Riko? Kompyuter? Tuzatishga bergansan. Ha. O'tgan safar qarang, ko'p yutuq bor degan. Ha. E, bugun zo'r kun. Aytayim. Bugun, ha? To'g'rirog'i, anavi keladi. Kompyuterim. Ha. Ketdagi kompyuterga anavi Qitmir topish kerak. Qitmirda mana shu uni ismi Zero edi, manimcha endi Zero. Ey, bilasanmi? Bitta kompyuterda YouTube'ni ko'rgandimda, bitta kanalda Qirol Ritsar degan videoni. Ya. O'shanda ham bitta katta, eng katta qirol Zero. Zero. Ya, Zerolar faqat yomon ekanda. Ketdik meni uyimga. Meni uyimga tashqarilar qirish kerak, balki sherlardadir, to'g'rimi? Да. Uncha yashin tezligiga qochib ketganmi? E? Hı? E, mana. Ha, daraxt ustida. Kam otyapti. Ye, Kam otyapti. ye, E? ye. Chala sovutdan. Давай, давай. Давай. Да, tegmayapti, братишка. Yoqqa, Zero. Ay, Seni tegdi. Tegdi Zero menga. sensan. Ishlab oldim, ishlab oldim. Oy, oy, o'tyapti. Ah, o'tyapti. Qochmasak bo'lmaydi, u daraxt ustiga chiqolmaymiz biz. U kamonda biza, oy. Nima buncha bu? Qirg'iy ko'zmi? Bo'ldi. Eh, mayli. Uni. Короче, qayerga qochishi mumkin, e? Savolda u qochgani bilan nima qiladi? Bir shu ekan. Ya endi hikmat demaslik kerak, endi hazilakam narsa emas. To'g'rimi? O'zini o'ldirmoqchi. Ya, o'ldirmoqchi. Sotlarni kiyib chiqay. Lekin hozir 21-asr, bizlar qilich ushlab yuribmiz. To'g'rimi? U qitmirda оружие ham bo'lishi mumkin. Reko, u qitmirda оружие ham bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Bo'lishi Bo'lishi mumkin. mumkin. Man lekin uyimga kirib dam olaman. Uyga kiramiz. Bitta uyda o'tirmasak bo'lmaydi. Meni uyimga keling, meni uyimga keling. Hozir. Mayli, men divanda o'tiramiz, stolda o'tiring. Men o'zim divanga o'g'riyapman. O'qituvchi javob. O, divan olib kelamiz. Mana qo'ying, mana. Mana shu yerga qo'y, mana shu yerga. Qo'y. Reko, xayr. Derazadan qara. Derazadan qarash kerak, u yo'qmi o'zi? Bo'lsa kechasi kelib o'ldirib yubormasin. Man uxlarim, farqi yo'q. Menga.